کردیم و زندان گمش روش بچا خمدم مرجانخان من آیده کردیم حقیقتا نکاحی راخی آیده مقدس علشان اینچون حاضر من نکاحی درده نشانشون بچه یاشلر خطردانر یدرشکم حاضر بچه یاشلر گواهنگی ده برو برنگیزگی آیده بی نگاه حضورگیره صداقت محبت رمزنه اصفار ایدم حضورگیرنه تقشنگیز کرای بوله Ну что ж, дорогие друзья, ваши бурные аплодисменты. Хандамбек. Никак, узлыгада. Делимызды, холлараге. Бер. Икки. Уч. Узык такыды, косыгарингиз. Аренды, сэр. Сэрэнчакамаз. Bir Hamdam hayajonda tayyormi? Bir ikki uch Құрматты әзіз достар, келін ва күйеуімізді табрикләш үшін сөз номаты ажуап күйеу турасы Фаррух Бекке. Мархамат! Менші елді бізі күткенміз. Мәні мәнден кейін, әзінден кейін, құрғы мәнісіне нөбаты келді. Оның ең мәні нишанлық тарапасында тұрымыз. Құда ғала заман нишанлық деген бізі кейін тақтың. Бұл жүден үлкен бақ. Табрикле Yana bir ajoyib inson Azizxon. Qarsaklaringiz. Farog'i gaplariga qo'shilaman o'rtoq. Ko'p kutganmiz mana shu yillarni. Vaqti bo'lgan o'rtoq, xudo xolasa kelsinlar, eshitiladi deb ishonasiz desam. Eng yaxshilar rostiramiz. Biroz bu narsani til bilan aytsam, menimcha qo'limizdan kelmasa kerak o'rtoq. Haqiqatan ham xursandmiz bo'lgan. Yaxshi kuni har doim bo'lamiz, yomon kun bo'lmasin. Rahmat, xabarga kelganingizga o'rtoq bilan xabar beraman. Ana endi kelinimizni ham do'konalarni bitta chiroyli tilagan eshitamiz. Ana undan so'ng birinchi qadamlarga navbat keladi. Kelinimiz do'konalari. Kelinimiz do'konalari. Bir nimada? Boygini qo'y. Jamni ham o'zini bir kishi. Ana, kuz deydi. Hammamiz raqsga tushamiz degan umidimiz. Tayyormisizlar? Sardor? Avvalo bor assalomu alaykum. Men juda ham xursandman mana shu akalarim yonidaligimda shunchalik meni e'tibor qilib chaqirganingizga men katta rahmat aytaman. Ilohim baxtli bo'ling, yoningizdagi yoringiz qiyomatli do'stingiz bo'lsin. Bu dunyodagi nimaki yaxshi niyatda bo'lsa, hammasini sizga tilayman aka. Xovos qiladigan to'y bo'libdi, bizga ham shunaqa to'ylar qilish nasib qilsin. Rahmat. Salomat bo'linglar. Sharof aka, uzr so'rayman, sizni ko'rmay qoldim. Bildiras, qarsaklar ostida o'zimizni Sharof akamizni ham qarsaklar ostida taklif etamiz. Qarsaklar, qarsaklar faqat yaxshi niyatlar, endi chiroyli yaxshi niyatlar albatta bo'lishi kerak. Marhamat.
Ey rahmat, hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Mana hammani kayfiyati juda ham a'lo darajada, chunki barchamiz uchun yaqin bo'lgan, aziz bo'lgan mana shu Hamdam ukamizni bugun eng baxtli kunlardan biri. Kelinimiz bilan ilohim baxtli bo'lib kelajon. Doimo senga eng chiroyli kunlarni tilab qolaman. 100 yoshlari ko'ringlar, mana shu 100 yosh orasida sen farzand bo'lib, mana shu kelajakdagi baxt degan tushunchani egasi bo'lib yurishinglar tilakdoshimiz. Ilohim, bugun mana yurtimizda Mango guruhini ko'plab muxlislari internet bilan internet tarmoqlari orqali kutib turibdiki, har bitta video qo'yishimizligimizni yoki har bitta foto surat qo'yishimizni internet bilan kutib turishibdi. Juda ham xursand bo'lib turishibdi. Yaxshi niyat tilaklar kommentariyalarga yozishyapti. Aytmoqchimanki, mana shu yurtimizdagi barcha san'at shinavandalarini havas qilib turgan bugun qahramonlar sizlar. Umrbod shunaqa bo'lib yurishlik sizlarga nasib etsin. Tilagim shuki, mana shu davrda o'tirgan barcha yaqinlaring xonadonida ham har doim shunaqa xursandchilik, baxtli, shodiyonali kun hech qachon arimasin. Baxtli bo'linglar. Guldiroz Qarsagayeva yana bir bor. Sog' bo'linglar. Xo'p, hozir endi bilib olamiz. Kuyov tomonidan necha kishi kelgan, kelin tomonidan necha kishi kelgan. Kuyov tomon bormi sizlar, Qarsagaylar? Bo'linglar. Kayfiyatlar xuddi ana shunaqangi darajada va shoq qo'shiqlarimiz Yetmedi, sevişim bile.
Avvalambor assalomu alaykum. 2 yoshga baxt tilaymiz. Har doim mana shunaqangi o'ynab kulib yurishsin. Xudo xolisa keyingi yilda beshik to'ylarga kelib, yana mana shunaqa xizmat qilishni nasib etsin. Yurtimizning eng ajoyib san'atkorlaridan biri mana shu Mango guruhining ajoyib bir a'zosi bugun Hamdamjonni nikoh to'yi. To'yla muborak bo'lsin. To'yla bugunni hammamiz tabriklaymiz. Mana biz bu kunni kutgandik. Albatta. To'y juda ham zo'r, maroqli o'tmoqda. Hozir sekin to'yxonaga yo'l olamiz. Barcha yulduzlarimiz safari kutilmoqda va kechki to'yda albatta yaxshi taassurotlaydi. Mana Musoxonning kamqonlarga yetib qoldi. Shu dillardagi nima ekan yaxshi niyatlari bo'lsa hammasini Alloh yetkazsin, baxtli bo'lishsin. Qiqit paketini yo'r seni o'ylasam bo'ldi bu yerda. Qiqit paketini. Shokuz saytiga omad. Aziz, favoritinglar yo'qmi, favoritinglar? Favoritinglar yo'qmi, avariya qilasiz. Ket, ket, qara. Rech, avariya yo'qmi, avariya qara. Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga. Mana bugun 26 oktyabr. Biz kutgan kun ham mana yaqinlashib keldi. Juda ham kayfiyatlar zo'r mana bugun o'rtog'imizni Hamdamni visol oqshomi, Marjona bilan Hamdamni to'yi. O'rtog'imizga nima deymiz? Eng yaxshi tilaklarimiz, samimiy tilaklarimiz hayotiga yutug'i, Xudo xolasa ham yutug'iga sherikmiz. Barcha yaxshi tilaklarimiz faqat o'rtog'imiz uchun. Biz juda ham hayajondamiz so'rish mana shuning uchun Toshkentdan odamlar keldi, butun muxlislar, butun barcha bizni tabriklashyapti, Hamdam tabriklashyapti, qolaversa. Tabriklayman, o'rtoq, baxtli bo'l, eng yaxshi kunlaringda yoningda bo'linglar, yomon kun hech qachon bo'lmasin, o'rtoq. Rahmat. Xush kelibsizlar. Azizlar, bugun Sobirovlar xonadonida, Urozlar xonadonida xursandchilik to'yi ayyom. Ularning aziz farzandlari bo'lmoq Hamdam hamda Marjona xonlarning bugun baxtli nikoh to'ylariga barchamiz ushbu go'zal oqshomga qadam ranjiyib yetib dasturxon atrofidan joy egallab turamiz. Aziz do'stlar, to'yxonamizga to'yimiz sababchilari, ya'ni yoshlarimiz, kelin-kuyovlarimiz tashrif buyurar ekan, mumkin bo'lsa o'rnimizdan turgan holda davomli qarsilar ostida kelin-kuyovlarimizni qarshi olamiz. Azizlar, marhamat. Yeah.
Dilnozaxon Ismiyamin va Nazar chiroyli Gulroz qarsagilar bilan biz badiy maydonimizga chorlar ekanmiz va qo'shimni e'lon qilmoqchiman. Sevrafon, yor-yorlar aytmang qulog'imga. Hamdam Sobirov so'zi, Hamdam Sobirov musiqasi. Ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnozaxon Ismiyamin va Nazar chiroyli Gulroz qarsagilar bizlar. Olqishlaringiz. Assalomu alaykum. Ustoz sizga ham rahmat, shu biz bilan bitta davrada. Nima? Olqishlab, qo'llab-quvvatlab hamdamni ukam. Hamdamga shunchalik bir qo'l sifatida qo'llab-quvvatlab turganingiz sizga ham katta rahmat. Sevaraman sizga ham katta rahmat. Juda ham xursandmiz. Mana boshqatdan kashf etgan shu hamdamjon mana ukam. Hozir shu qo'shiqdan boshlayman. Faqat hamdam qo'shiqlaridan. yaxshilik tilasam, shuni sizga 10 barobar qilib tilab qolaman. Iloyim keyingi yilga xudo xolisa, shunaqa katta to'ylar qilib, o'g'il farzandni berib, shunaqa o'g'il to'ylarni qilish nasib etgan bo'lsa, baxtli bo'laman. Sochlaring nasib qarasam, savolam, jonim
Saygılar hanımlar ve janoblar, Sevinç Mominova, marhamat o'zlarining ajoyib qo'shiqlari bilan kelin-kuyovlarimizni muborak bo'lsin. Sizlar ko'rib turgandan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hamisha omad tilayman ijodkorlarga. Mana shu yerda juda ham ko'p ijodkorlar. Hammalarga omad, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Hamdali akajon, tabriklayman. Baxt kuningiz muborak bo'lsin. Iloyim baxtli bo'ling. Go'zal hayot kechiringlar birga. Shirindan shakar farzandlarni ota-onalari bo'linglar. O'ylagan hamma orzu niyatlaringizga yeting. Marhamat, bugungi tabrik qo'shig'im siz uchun. Bakalım.
Kirtillayev, lişne ben ustazım. Ve tamam ismim. İyi yakışı şakiplerinden. Rahmat, rahmat. Vakti saadetli boliyle asfazan da versem Allah'ım. İlahi'm, ey yaman koruyan günüyle şunlarda basın. Dostlarım, kardamın yanında basın. Hemden otomiye rahatini koruyup yürüsün. Çırından şeker farzatlarına otomiyası bu yürüyen yerlerde. Otomiyen, buğucan, dolucan bu yürüsün İlahi'm. Hani yanında nöbet, acayip aktör, Özbek kinosunun yürüdüsü. Ümit İskenderov ki, merhamet. Avvalan bor assalomu alaykum, Navoiy shahri uzoq yaqindan kelgan onajonlar, hojonalar, hojadodalar, tog'alar amakilar, hamma qarindosh urug'lar. Chunki bugun to'yxonaga haqiqatan uzoq yaqindan yig'ilgan insonlar ko'p. Barchangizga assalomu alaykum. Hammamizga to'y muborak bo'lsin. Nafaqat sizlarga, onajonlarga, qudajonlarga, bizaga ham, chunki hamdan bizani haqiqatan ham ukamiz mana institutda o'qib yurgan davrimdan bilaman o'sha yosh bola bo'lib orzu havas niyat qilib aka mana oldimga yaxshi maqsadni qo'ydim deb niyat qilgan bugungi kunda mana 10 yilmi 11 12 yil o'tib ketdimi hozir hisoblab o'ta olmayman juda ham ko'p vaqt bo'ldi bugun mana o'zi ham bir oilani boshi kelajakda mana ertadan boshlab juda katta mas'uliyat mas'uliyatni bo'yniga oldi o'shanga nima deyman tabriklayman birinchidan har bir inson dunyoga kelarkan o'zini juftini topaman deb harakat qilib yashaydi kasb qoram shunga yo'naltiriladi uy quraman deydi farzand ko'raman deydi shu barcha orzu niyatlaringni hamdan ukam bizani ota onalarimiz mana endi ukam deganimdan keyin sizlar ham bizani ota onalarimiz hisoblanasizlar bizni ham bir katta o'g'linglar hisoblanamiz sizlar hammaga shu yerda yig'ilganligi to'y muborak bo'lsin va albatta bosxonni aytgan gaplariga 100% qo'shilib qolaman jo'ra ke kelmasang bo'lmaydi endi ke ke qancha yil o'tib ketdi oradan xudo xohlasa konsertimizda ham shu duetni aytib chiqish niyat bor albatta xudo xohlasa aytib chiqamiz endi bugun aytmoqchimasin lekin konsertda surpriz bo'lsin dedim mayli bugun sani to'ying sani bayraming bugun aytamiz bu qo'shiqni bir qarsang bo'lsa boshlaymiz azizlar chiroyli bildirmas qarsanglaringizlar marhamat juda tabriklayman so'zini bilasan marhamat tayyor bo'lsa DJ'larimizga iltimos qilamiz Demon, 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 demon
san'atkorlarga juda ham chiroyli qo'shiq yaratyapti. O'zi ham juda yaxshi ijodkor inson. Sizlarga baxt, saodat, sihat, salomatlik. Chiroyli baxtli oila bo'lishingizni chin qalbimdan tilab qolaman. Chunki Hamdam har doim baxtli bo'lishga arziydigan inson, do'stim. Baxtli bo'linglar, tabriklayman. Jazaraga xush kelibsiz aka. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Men sizni eshitib turibman, gapiraveraman. Aloqadamiz. Men she'rdan turib siz bilan gaplashib turibman. Xo'p, Hamdamjon. Do'stim, tabriklayman sizni. Sog'-salomat bo'ling. Aziz mehmonlar, Hamdamjonga baxt tilab qolamiz. Bitta qarsak bo'lsin. Hamdamjon, mikrofon qo'lingizdaligidan foydalanib bitta o'zingiz Jasur akamga yaqinda sevaverasan degan bitta tarona yozib berdim. Hammani diqqat qilishini so'rayman. Akajon, sizni juda ham hurmat qilaman aka. Rahmat. Zohid akamni, Alisher akamni juda ham hurmat qilaman. Aynan xush kelibsiz aka. Aynan shu joyda aytib o'tishim kerak. Bizning yaqin do'stimiz hozirgi kunda o'z faoliyatini prodyuserlik faoliyati bilan olib borayotgan Zohidjon Nurmatovning nomlaridan va Imorat Media nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz do'stlar.
Oh,
yetkin hayali Aşık da ben ismi bana beyret bir hali Habibi ya nur ilayet sakin hayali Navoiy shahridan shunaqa yaxshi san'atkorlar, talantlar chiqayotgan men juda ham xursandman. Men faxrdaman. Ilohim kelin bilan baxtli bo'linglar, sog' bo'linglar. Kamida bizaga o'xshagan eng baxtli oila bo'lib yurishingizni tilayman. Lekin ko'z tegmasin sizlarga. Sog' bo'linglar. Hozirgi qo'shig'im shaxsan Hamdamni qalblariga mansub. Endi hammam bu yerda hozir Hamdamni qanamiga mansub qo'shiqlarni kuylashyapti. Bu qo'shiq hammanga juda ham katta omadlar olib keldi. Deyarli televideniyaga aylanmasa ham, lekin mana shu internet tarmoqlari orqali juda ham ko'p promotorlarga ega bo'ldi bu qo'shig'im. Kattakon rahmat, hali ko'p ijod davom ettiramiz. Sizlarga oilaviy baxt tilayman. Sog'indim qo'shig'ingizga shu rahmat. Sağındım, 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 sağındım.